Shu katta bo'lganman, kustoshlar. Ya, onamiz keldi. Assalomu alaykum aka. Tuzukmisiz aka? O'tirganda to'qsonlar. Kustoshlar nimani? O'zi kontrakt o'qiysan, manga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar yigitlar. Ota-onalar yaxshimi? Kiringlar. Buncha chang urdi, uylar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz ha? Dushanba ketinglar. Ya bular bekorchimi sanga? Ishlari bor, ertaga ketasizlar ha? Oyi, o'rtoqlarimni katta gapirib qo'ygandim-da, demzirada tosh qilib. Beraman o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? Otniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Amaki. Tualet bormi? Yo'q, biz inanib ku. Ha? A bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki qatta u? Hatta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirilgan cho'milish asbobi. Amaki uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik. Sabr qilib yuring. Eh, ustilarni chechmay yotinglar, sovuq bo'ladi. Atak pechkani jag'ib qo'yganman. Bo'pti. Xolashka, polashka, Nurik qatta? Nima u, itingmi? Yo, kursdoshimiz. E, to'rtinchilarim bor edi-ya, u tualetga ketgan. Hali beri kelmaydi. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki bo'ldi уже foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq vlajni kerak bo'ladi xolos. Yur ketdik. Ertalabgacha boramizmi? A tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsa bir tanishib qo'yaylik. Aski bu yoqqa kel. Yoqqa kel. Achki qimmat ekan ha? Sovg'ami bu? E, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa kelsan. Tushunmadim. Tushunmadim, akalarimni telefon qilaman. Tushunmadingmi? Любой gapi. Olyaptimi telefonni? Mobil emasmi telefoning? Yo'q. Mobil ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasangiz bitta urib sani ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji. E, assalomu alaykum amaki. Nima mani mehmonlarni jinni qilyapsan? Просто tanishdik. Tur qo'ling uyga. Xo'p bo'ladi. Nima sasiyapti? Sen yurmading hali. Ey, qayerdasan Nurik? Viloyatdan. Sanchi? Tumandan. Oho, man sizlarni kirib kelishinglarda bir Nyu Yorkdanmi deb o'ylayman. Qazini bilmaysanmi nimaligini? Qazi nimamish?